omonatdorlik faqat islom ummatining o'zi kashf qilgan narsa emas. Ko'pchilik shunaqa deb o'ylaydi. Mana shu ham noto'g'ri tushuncha. Islom kelganda hamma narsani supurib, sidirib tashab, yangi bitta tushuncha olib kelmagan. Islom kelganda voqealik vaziyatdagi hodisalarni hammasini e'tiborga olgan, o'sha e'tiborga olib to'g'risini davom ettirgan, noto'g'risini isloq qilgan, isloq bo'lmaydiganini man qilgan. To'g'rimi? Payg'ambar alayhissalotu vasallam kelganlarida uzun kiyimni Rasululloh ham kiyardilar, Abu Jahl ham kiyardi. Abu Lahabning soqoli uzun edi, Hazrati Umarning soqoli ham uzun edi. Bir xil edi. Ubay ibn Ka'bning sallasi Abdullah ibn Ubay ibn Salulda ham bor edi. Bular o'sha urfdagi vaziyatni e'tiborga olish edi. Olish bo'lgan. Payg'ambar alayhissalotu vasallam hamma narsani yig'ishtirib tashaganlari yo'q. Voqea hodisalarga qarab sobitini sobit, sobitmasini soqit qildilar. Masalan, Xandaq g'azotida, Xandaqda nima bo'ldi? Maslahat qildilar, juda katta ahzob kelyapti. To'sishni nima qilamiz deganlarda hamma har xil maslahat berdi. Salmon Forsi aytdilarki, bizda dedilar, Xandaq qazalardi dedilar. Nima degani? Forslar, majusiylarning taktikasini aytyaptilar. Payg'ambar alayhissalom uni nima qildilar? Qabul qildilar. Xandaq qazaymiz dedilar. Nima bo'ldi? Majusiyga ergashgan bo'lmaydilar. Balki uning madaniyatidagi vaziyatni olib, insoniy manfaatga ishlatdilar. Rimliklardan maktub kelsa, maktubda muhr bo'lardi. Muhrni ko'rardilar-da, keyin Hazrat Umarga bo'lsalar kerak, bitta uzuk yasattirdilar. Uzuk yasab, o'sha uzukka muhr qilib, o'sha muhrni keyin bosadigan bo'ldilar. Bu taktikani, bu uslubiyatni Rumdan oldilar. Yo'q, demadilar, tashab yuborganlari yo'q. Madina Munavvariga kelganlarida xurmoni changlatayotganlarini ko'rdilar. Shunda ham bo'laveradi dedilar, bo'lmadi. Keyingi nima dedilar? Mendan din masalasida olinglar, o'zingizlar bilgan ishlarni qilaveringlar dunyo masalasida dedilar. O'shani singari buni e'tirofi qilinadi. Ya'ni islom butun boshli bir binoni oxiriga yetkazish uchun kelgan bino bor edi. Hayot davom etyapti. Xuddi shunga o'xshab omonatdorlik boshqa din vakillarida ham bor. Lekin u bizni aldab qo'ymaslik kerak.